Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Shu har kun bitta bitta yangi videocha qo'yishim kerak, biron nimani reklama qilishim kerak. Chaponlarimiz juda ko'p, qaysini qilay, qaysini, yaxtaktimi, uniseksmi, bu yerga zar chaponlarmi, женский chaponlar, kardiganlar, abayalar, abayalarni yubkasi qalini, pidjakchalari bor. Bu yerda nimchalarimiz bor. Nima nima reklama qilay deb har kun bitta bitta video qo'yaman. Bugun mana shuda, mana shu velvet chaponcha. Shu yil velvetlar juda trendga chiqib ketdi, velvet chaponlar. Mana bu velvet серый. Qo'l qavig'ida paxtalik chapon. Kissachalari bor. Аккуратно tikilgan. Аккуратно tikilgan чёткийcha chaponcha. Chapon kiyayotganlarga juda zo'r, juda аккуратно chaponni yaxshi ko'rayotgan, kiyib yurayotganlarga. Yana nima shuda, mana bu yerda yana bir dunyo yaxtaklarimiz bor. Har xil yaxtakchalardan ham olib kelgan. Hozir mana 8 martgacha женский larda gumillatib sotdik. Xudoga shukur. Har xilidan mana abayalardan sotdik, yaxtaklardan, yubkalaridan sotdik. Yaxshi. Endi yana chaponchalar, yana yaxtakchalarda bitta bitta reklama qilamiz. Bu yeri Navro'z, nasib bo'lsa kelaverasizlar. Marhamat. Bizlar do'konga.